Aflubin. Rejalaringizni shamollash va grippdan himoya qiling. Doim trendda bo'lgan qaynona kelin mavzusida hazil ketmaydi. Loyihamiz sabab qaynona kelin kun davomida birgalikda oshxonada bo'lishadi. Ular eng yuqori maqomga, general qaynona nomiga sazovor bo'lish uchun o'zaro jangga kirishishadi. Jang maydoni esa oshxona. 3 soat vaqt mobaynida kelinlar 3 xil taomni qaynona nazorati ostida tayyorlashlari havas qilarli manzara emas. Ammo bosh xomiy Aflubin savdo belgisi tomonidan taqdim etilgan muzlatkichni qo'lga kiritish uchun arzigulik holat. 5 ta jamoaning maqsadlari bir, faqat g'alaba. G'alabaga eltuvchi yo'l esa oson emas. Chunki har bir qaynona tuzgan taomnomani kelinlari ularning ko'ngillaridek qilib tayyorlab berishlari loyihaning maqsadlaridan biridir. Asosiysi esa taomnoma ham, tayyorlagan taom ham barcha ishtirokchilarni ta'mi, ko'rinishi bilan lol qoldirishi kerak. Qaynonalarimizdan birinchisi taom tayyorlash nazariyasidan dars beradigan ko'p yillik tajribaga ega. Nigoraning ham ustozi, ham qaynonasi Hafiza opa. Men Ustababayeva Hafiza Artikovna. Mana shu loyihada yutish niyatida meni yonimda turgan ham o'quvchim, ham kelinim. Men Ustababayeva Nigoraman. Kelamiz. Nasib qilsa yutish uchun harakat qilamiz. Muhabbat opa va Nodiraxonlar tibbiyot sohasida ishlagan va ishlaydigan qaynona kelindir. Men Baymanova Muhabbat. Men esa Nodira Baymanova. Nodirani kelin qilganimga 1 yil 2 oy bo'ldi. Uyda oshxona va ro'zg'orlarni Nodiraga ishonib topshirib qo'yganman o'zimni qizimday. Hammasini chiroyli bajarib kelyaptilar. Daholiz oyijon yonimda turib tursalar, yutamiz degan umiddaman. Loyihadagi yana bir jamoa Ahmedovalar oilasi. Dilorom opa va Dilfuzaxon ayni kunda uy bekalari. Shuning uchun ularga mehmon kutish, taom tayyorlash sharti oddiy va odatiy holdek. Men Ahmedova Dilorom, kelinim Ahmedova Dilfuza. Biz shu ko'rsatuvga qatnashayotganda juda ham xursandmiz. Teleshoudagi ishlar bizani har kungi kundalik qiladigan ishlarimiz. Shuning uchun ma'lumcha bizda bu ko'rsatuvda qatnashishda qiynalmasak kerak. Va albatta yetamiz. Qiziqarli o'tadi. Ne istaysan? Desan. Mavluda opa O'zbekiston milliy teleradiokompaniyasida mualliflik dasturini tayyorlash bilan band bo'lsalar, kelinlari Azizaxon ilm odami. Men Ahmedova Mavludaxonman. Yonimda esa kelinim Ахмедова Азизахон. Біз менің қайнанам генерал лойхасты іштірок етішке розы болдик. Албатты біз менің қайнанам генерал лойхасыды ғолып болмақчымыз. Яна бір фармон бебей қайнанамыз Арафат опа тіббиот ходымы ва тортты келіннің қайнанасы. Тортты оғылге өзбекяна тәрбе бері алген Арафат опа фарзантлары ютуғыдан жүді құрсан. Реалити шоуда Арафат опа үчінші кенілләрі Мазина хон білан іштірок етеділер. Мен Шамсиева Арафат. Бұл айқада үчінші кенілім Шамсиева Мазина хон білан қатнашмақчымен. Жүдейін пазанда чаққан кенілім. Bizaga yaxshi o'rinlarni beradigan niyatdamiz. Bildingizmi, xohlasa? Xohlasa, ajonni ishonchlarni oqlashga harakat qilaman. Bu 5 ta qaynona o'z xonadonida general. Ammo shoumizda bu maqom ularning qay biriga nasib qiladi? Buni vaqt va qo'shtirnoq ichidagi jang ko'rsatadi. Demak, dushanba Ustababoyevalar, seshanba Boymonovalar, chorshanbada Dilorom Ahmedova xonadonida bo'lsak, payshanbada esa Shamsiyevalar oilasida mehmonda bo'lamiz. Haftaning 5-chi kuni Mavluda Ahmedova o'z kelinlari bilan birinchi bosqichni yakunlab berishadi. Siz tanigan, sevgan, mashhur xonadonlarimizdan biri Mavluda Ahmedovaning loyihamizda ishtirok etishlari jamoaga yanada kayfiyat berdi. 2 o'g'il, 1 qizim, 1 nabiram, 1 kelinim bor. O'zim bilasizlar, suxandon bo'lib tanilganman, diktor bo'lib, lekin hozirgi paytda yoshlar aktrisa deb tanishadi. Endi xafa bo'lmayman. O'zim haqimda aytadigan bo'lsam, kitob o'qish yaxshi ko'raman. Ovqatlar tayyorlash yaxshi ko'raman. Ovqatlarni yeyish yaxshi ko'raman. Qahramonimizni bugungi kunning zamonaviy qaynonasi desak,
eng to'g'ri ta'rif bo'ladi nazarimizda. O'g'lim 22 yoshga to'lgandan keyin albatta kelin qidirishni boshladim. Juda ham ko'p xonadonlarga sovchi bo'lib borganman. Sardorbek o'zi yoqtirdi kelinimni, o'zi ko'rib qolib, o'zi yoqtirib menga kelib aytdi. Keyin masuchiligi borib, ularni to'ylariga rozi bo'ldim. Azizaxon ilm kishisi, bo'lajak olima. Mavluda opa kelinlarining ilmiy ishlarini davom ettirishlari uchun barcha sharoitlarni yaratib bergan mehribon oyijonlar. Doktoranturaga kirish kirmasligim rosa ikkilanganman. Keyin ularni yordamligi bilan, qo'llab-quvvatlaganligi bilan doktoranturaga kirish baxti nasib qildi. Adajonga ham, oyijonga ham rahmat. Qaynona kelinning kun tartiblari juda band bo'lishiga qaramay, loyihada ishtiroklari va maqsadlari xolis. Hammaga omad tilayman, lekin men ham birinchi o'rin olishni xohlayman va harakat qilaman. Bozorlan qilib keldingizmi? Keldim oyijon, mana ro'yxatini ko'ringda, hammasini yozib qo'ydim. Hech narsa esingizdan chiqmadimi? Yo, esimdan chiqmadi. Ha, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Go'sht, qiyma, to'g'ri. Hamma narsa bor. Mana 20 ming qaytimini olib keldim. Voy, bularmi ortib qoldimi? 20 ming qaytimi qoldi. Ha, demak, nimanidir azroq olgansiz-da. Voy, yashay, men yetmaydimi deb qo'rquvdim. Bir xil gilan gramlab oldim-da, oyja. Voy, juda ham yaxshi qipsiz, baraka toping. O'zimni ekonom kelinim. Yashang. Bo'ldi, boshlayvering siz ishlarni. Nima yordam kerak? Yordamlashing. Oyjon, qanaqa yordam berish mumkin emas? Aytgancha va esimdan chiqdi. Yordam berish mumkin emas. Endi yordam bermasam ham hozir sizni rejaga solaman. Birinchi bo'lib salatni tayyorlab olasiz. Ikkinchi bo'lib pirogni pechga solib olasiz. Keyin ikkinchi ovqatimizga harakatni boshlaysiz. Mo'ruda bilan Azizani ham shilpildoq bo'pti. Menga shilpildoq. Mo'ldaxon aziza, shilpildo, yapon salati, mevali desert. Voy toba. Shunga ham bo'ladi. Kelinlarini qiynab qo'ymasmi kelin shilpildo bilan? O'zi homilador deyotdilar, to'g'rimi? Yana taksi ko'z deyotdilar. Yana institutga borib dars berar ekan, shilpildo ham qildiradimi? Bu qiyin taom-ku. Mayli, balki chaqqondir kelinlar. Balki evlasalar kerak. Balki evlasa kerak. Birinchisiga yapon salati. Yapon salati Yeb ko'rganmisiz hojon? Yo'q, men anaqa yegandirman, balki endi otini endi eshitishim. Yaponiyaga sayohat qilar ekanmiz ham. Yapon salatini ye. Taomga shilpildoq. Milliy taomlarimizdan murojaat qilishdi. Keyin bu ham tansiq ovqat hamma uyda qiladi-ku, lekin mehmonlarni kutayotganda ham qilsa qiyinroq-da, ko'pchiligiga qilish. Lekin vaqt talab qiladi. Yetkazib berish qiyin. Qozondan ko'tarib hamma yetkazib berish qiyin. Qazini pishganini sotib olgansiz, to'g'rimi? Ha, ha. Faqat qazi pishgan. Ha, juda ham yaxshi. Unday bo'lsa boshlang. O'zim ham hali siz ovqat qo'yotganda tepingizda turish yomon ko'raman, buni bilasiz. Bemalol o'zingiz boshlab ovqatlarni qiling. Men shu yerda kuzatib turaman sizni. Bo'ldi, boshlang. Faqatchi yana bitta narsa to'xtang. Haligi ovqatlarni tuzlariga ehtiyot bo'ling. Ba'zi joylarga borganda shu ovqatlar bo'lib qoldi. Keyin haligi dasturxon tuzatganingizga ham bitta ko'z tashab qo'ying. Bir xilgilar bir qoshiq vilkalarni noto'g'ri qo'ygan holatlar bo'ldi. Keyin bir xilgilar hali chaqchuqlar, ortiqcha narsalar qo'yib qo'ygan holatlar bo'ldi. Ortiqcha idishlar qo'yib qo'ygan nimalar bo'ldi. O'shaning uchun siz ehtiyot bo'ling. Hammasini qarab, o'zingiz bilasiz, birinchi nima olib kirasiz, ikkinchi nima olib kirasiz, uni o'rgatmayman, to'g'rimi? Xo'p, bo'ladi. Yaxshi etdingiz, oydin. Ha, bo'ldi, qolmang, charchamang. Xo'p. Demak, bugungi masalig'imizga birinchi salatdan boshlaymiz. Oyjon aytganlardek, vaqtdan unumli foydalanish uchun birinchi piyozni archib olamiz. Kamerada ish qilish ham qiyinroq ekan, chunki butun xalq ko'rib turibdi. Qo'llarim qaltirab ketyapti. Tovuq bundan ham qiyin ovqatlar qilganman. Ko'shondagi ovqat bordi. O'shani qilib bermoqchi edim. Vaqt ko'p olyapti ovqat. Piyozimizni pirogga ham hozir qo'shib archib olaman. Hozir ko'zim yoshlanib ketmasa bo'ldi.
Aksida kepka bo'lgan achishgan piyoz tushgan qani. Kartoshkada kraxmal moddasi ko'p. Keyin ovqatni quvvatlaydi bitta siri, kayfiyatni ko'tarib ovqat qilsa mazali chiqadigan ovqat. Bulg'or qalampiri mana sani ham. Tozalab olamiz. Bugungi taomimiz ham oqsil moddalariga boy, ham sabzavotlarga boy bo'ladi. Ayni kuzbop, tabga ko'ra garimdori. Buni hammasini emas, bittasini ishlatamiz. O'zi boya chayib qo'yuvdim, yana bir marta chayib olamiz, har ehtimolga qarshi. Bodringni e'tibor bergan bo'lsangiz, hammasini tozalab emas, ozgina-ozgina qoldirib qo'yamiz. Buni siri o'zida saqlab qoladi mazasini. Shunaqa yaponski salati oxirgacha archilmagan. To'g'risnetsa men taomlarni YouTube'lardan ko'rib o'rganishni yaxshi ko'raman yoki o'zim qanaqangidir taomlar kashf qilishni yaxshi ko'raman. Sababi o'zim o'qishim davomida har xil davlatlarda bo'lganman, o'shaning uchun ularni taomi bilan o'zimizning taomlarni solishtirib ko'rib, tayyorlab ko'rish menga qiziqarli. Bugungi shilpildog'imiz ham sal boshqacharoq shilpildoq bo'ladi. Sababi haqiqiy shilpildoqni biz qaynatib, ot go'shtiga nima deydi, faqatgina o'sha qaynatmalar orqali qiladigan bo'lsak, bugungimiz kuz mavsumi bo'lgani uchun 100% hammasini ot go'shtiga emas, sal sabzavotlar bilan mix qilib tayyorlaganman. Qish paytlarida, mavsumlarida qovurmasdan faqatgina o'sha ot go'shtini o'ziga qaynatib, klassik ko'rinishdagi shilpildoqni uzatish mumkin. Ayniqsa qon bosimi baland yuradiganlarga juda ham foydali. Xamir balans ushlab turadi. Agar issiq kunlarda yoki shunaqa kunlarda faqatgina qazini o'ziga qiladigan bo'lsak, unda qon bosimi juda ham baland bo'lib ketadi. Bodringimizni to'g'rashni boshlaymiz. Uzunchoq to'g'rab olamiz bodring. Ko'pchilik o'ylaydiki, o'qimishli qizlar mazali taom qilishdan uzoqroq bo'ladi deb o'ylashadi. Bugun o'sha fikri noto'g'riligini ham isbotlaymiz, o'qimishli qizlar hamma narsadan borligini. Chunki avvalo men o'ylayman, inson o'zi mazali taom tayyorlay olsa, kafega boradim, restoranga boradim, o'sha yerdagi taomni kamchiligini topa oladi. Ikkinchidan, inson o'zi uchun ham shirin taom pishirib iste'mol qilsa, o'ziga faqat plus bo'ladi. Bodringimizdan to'g'ri bo'ldi, endi navbat qizil bulg'or qalampiriga. Bulg'or qalampirini chayib olamiz edi, yo'qki uzun-uzun qilib to'raymiz salat. Kalta qilib qo'ysa ham mazasi ozgina bo'lsa ham o'zgaradi. Shuning uchun uzun-uzun qilib to'raymiz, chunki bu qovuriladi. Endi navbat kartoshkaga, bu salatimizga emas, orada pirog qivaramiz, pirogimizga keramiz. Qiymasiga. Chikina qilib, to'rburcha qilib to'raymiz. Katta-katta qilib kesib bo'lmaydi, sababi pishishi qiyinlashadi, chunki buni biz qiyma bilan aralashtiramiz. Endi navbat sabziga. Hozir sabzimizni yuvamiz. Sabzimizni yiriroq qilib kesamiz. Hozirgi piyozimizni salatimizga to'raladi. Bunda piyozimizni yirik-yirik qilib to'rab olinadi. Bitta piyoz pirogimizga ham to'rab olamiz.
buni shakli maydaroq bo'lishi kerak. Chunki go'sht bilan kartoshkani orasida piyoz qonroq bo'lib qolmasligi uchun mayda-mayda to'g'ra bo'lamiz. Misorobkadan chiqarib bo'lmaydi, sababi misorobkada juda ham suv chiqib ketadi-da, biz kutgan natijani ta'mini bermaydi. Shuning uchun shunaqa mayda qilib qo'lda to'g'ra olganimiz ma'qul. Hozir o'zida 3 xil qilib piyozni to'g'radik. Ovqatga odatiy qilib to'g'radik, salatga kattaroq, yiriroq qilib to'g'radik va pirogimizga maydaroq qilib to'g'radik. Qorme, Azizaxon, charchamadingizmi? Yo'q, jon. Endi qanaqa ishlar? Yaxshi, endi anaqaga pirogga piyozlarni to'g'ravotdik. Qo'shimiz chiqib qoldilar-da, bitta ishdan chiqqan ekanda haligi 50ga chiqqan xotinni 50 og'iz gap bor degandek hovlida gaplashib o'tirib qolibmiz-a. Ekam, oyjon, yo'q. Charchamadingizmi? Yo'q, jon. Ekinimiz xudo xolasa. Shu qarash borsam iloji yo'qmi-kan? O'yinni nima bo'ldi? Shartlar buzilmasmi-kan? To'g'ri go'shtdan to'g'rash borardim. Balimizni olib tashlashmasmi-kan? Bo'lmasa go'shtni o'zingiz me'yorni. Hozir so'raychi, balki o'zim to'g'ri bersam bo'lar. Pirogimizni qiymasi tayyor. Shu qiymaga shu piyozimizni aralashtiramiz. Bunga tabga ko'ra bitta chesnok qo'shib yuboramiz. Chunki go'sht mazasini o'zgacha qilib beradi. Azizaxon, so'radim. Hozir so'rasam mumkin emas deydi. O'shancha endi o'zingiz qilasiz endi. Go'sht hech bo'lmasa hoja anaqa mo'ljallab bersiz bo'larkanda. Hozir mana bu salatingizga mamuni solasiz. Mana mam ikkita bo'lgan salatingizga solasiz. Ikkita bo'lgan salatga solasiz. Buni qarang. Mamdoq mana mamdoq kesib olasiz-da. Birinchi mamdoq kesib olib, keyin shu uzunchoq-uzunchoq qilib to'g'raysiz salatga. Uzunchoq-uzunchoq maydaroq bo'lursin. Nimanikini ana shu tuzni o'zingiz bilasiz, to'rbichi-to'rbichi yuqoroq to'g'rasiz. Go'shtlarni maydaroq to'g'ravering. Men yogurtni muzlatkichga qo'yib qo'yaman. Ya'ni aynib qolmasin. Tayyor qiymamiz bilan piyozimizni hozir aralashtirib olishimiz kerak. Boya to'g'ragan kartoshkamizni ham hozir hammasini qo'shib olamiz. Demak, birinchi kartoshkamizni solib olamiz. Demak, hammasini solib oldik. Ozgina tuz qo'shamiz. Tabga ko'ra keyin ozgina zira qo'shamiz. Go'shtga maza kiritadi. Az birinchi salatni go'shtini to'g'rab olamiz. Ovqatimizga katta bo'lak-bo'lak qilib to'g'rab oldik, sababi qovuriladi kelas. Go'shtimizni ham to'g'rab oldik, endi salatimizni boshlaymiz. Qovurish ikkinchi etapiga o'tamiz. Hozir chesnokimizni to'g'rab olamiz. Mayda qilib to'g'raymiz, chunki salatimizga faqat mazza beradi, lekin unchalik ko'rinishi kerak emas. Ketmaslik uchun xamirni yoyib, hozir duxovkaga solib qo'yamiz. Hammasi yo'l-yo'lakay bo'lmasa ulgurib bo'lmayapti. Go'shtli pirogimizga xamir. Demak, xamirimizni ikkitaga bo'lib olamiz. Juda ham yumshoq xamir bo'lishi kerak. 250 g'amli margaringa 1 kosada qatiq, keyin chayni soda aralashmasidan xamir paydo qildik. Pirogimizni xamirini bitta siri bor. Xamirimiz pishganida mazali chiqish uchun ustiga ozgina sariyog' surib olamiz.
пирогымыздан үстіге тұқым сұрамыз. Сарығыны өзіні сұрсеген болады, чүнкі пішіріғымызды чырайлы чығады. Оқаны кейін башқа тауымлеге шілет барамыз. Енді пирогымызаны қыздырылген дұқыпкеге саламызы. 20 дақиқа олдан қыздырып қойсек, пас олуды пирогымызы мазалер ол пішеді. Демен 45 дақиқаге пас олуды, ортача олуды сап қоямыз. Ассаламу алейкум! Ассаламу алейкум! Айласының, фарзандының бақты үчін су келсі сымырып, Тош келсі кемірейткен чинаккем ибратли қайрана жоллар. Ассаламу алейкум, еліп, югіріп, ой жонысыны, көңіліні олеман деп, хэч хам чарчамайткен азиз шырын келілілер. Бүгін ташриф бүйірген қонадағымыз кімлігіні біләсіз? Келін енді көп хам күттірмастан, ешігінің қоңғырағыны басамыз ва хамамыз біргелікті хүш кәйфият білан қонадағынге кірамыз. Қаны кеттік! Ассаламу алейкум. Яхшымысыз, молдапа. Салам алейкум. Ассаламу алейкум. Yarı olsun, el yurt aldı da fakat alkışta buluyordu. Allah hanım. Allah hayırlı. Şükepsiler. Şükepsiler. Kupınca ahamiyat veremen şu kirlilerimiz bitap olgende, kaynanalarımız hiç nersemez yakış bu kitada döpme. Bari bir şu işlerini kıldırışke, tizra hareket kıldırışke, yok idi kesersiz. Bari üyüzge, kızlı üyüzge barıp davalanıp gelin dişeyde. Şu mavzunu kütersek ne olur? Bu mavzunu bir cizge hazır kütergenim yok. Hoş. Sebabı var. Baya şu kırıp geliyetkenimizde sizlerden sel ortada kaldı. Ve gerek hamiyat bergen bulsayla. Şimdi aşkhanıge nigah taşlaganımda Azizxon sel mazaları kaçganını kurdu. Aa, şunun için biz de kutu alışı hem çıkmagan ekanlar. Ne karasam? Мүлдіпам, келі қо бұл қо қызым, бұл қо, кенейін әзгенше мәселер қо, бұл қо, тез-тез біз бұл қо деп, керілері үшін көйіп шекет өтті. Қам базар қылып, қам оқа тәйірліп, қам асыны тәйірлігенлерге, біраз үністіге сионка жерінлерді біраз қай өжанландыламы, әзгені мәзілер болмады, шынан кейін мәңге тасвіргі Әзген әш қалуды, шүтті мауланы тұқтаттым болды, өтіріндедім, ұлан ұқызып қойдым де, кенді әрі қызымын шақырдым. Чүнкі келінімі салығы маң үшін мұхым. Мәң Молды ханыны сұханынан сұфатыдан, чейілден бірі біләмен, амма лекін ұла яқшы қайнына қам екенді. Ассалам алейкім! Сәбәбі қанейді сіздеке қайнанылар көпәйсі Өзбекистанды? Рахмат, рахмат. Бұл ең бас шемес? Келінім жүдейім астайдылы қаракет қылдылы. Масулиятты жүдейім чүкір қысқылылы қардайым. Білмегенлерінің маң ұргетіме, маң білмегенлерінің ұлардан ұргенішім мүмкін базыды. Қазырчы су үшіп тұрасылы, мәне туыра қатланыш, су үшітен башынлады, тоғыры ма? Бейм ал Қайнананы келінге бұген мұнасыбаты, мәнге жүдәйім еқті. Келінлеріні, ұзларыны, қызларды көрадыген қайнаны екелі. Енді біттен әрсеге әхімет берішінен қоқылырдым. Біз үші зар қайнарды отырып, дәстірхан үсті құлақ бұгенімізді. Стол үстіге бақалар қойылгенді. Лекін көпчілігі бақал қоймады, ішімлік суам қоймады. Шуманы ғалат көрінуді. Мен үшін бақалам қойдым, ішімлігім қойдым. Бірінші болып су, екінші болып орей шарбаты. Чүнкі біз экономный болшымыз керек. Үшін орей шарбатыны қайнатып, тәйірліп, мені сілеге бірвамызы. Аз мұнан кен компотам келады. Компотам қайнатып қойды. Арзан файдалы ішімлігі. Газли нәрсілі ю. Алейлі, алейлі қазір. Қазір чөп келшеді. Қазір оқатылы тәйір. Бүгінгі қайыжаны сізі қанақа? Үштірақшы болыш, башлығы үші болыштан да көрі масулиятлі рағы екен.
Uyizda shunda mehmonlarni kutib olish, shunaqa aziz mehmonlarga mezbonlik qilish, lekin juda ham hayajonli ekan mezbon sifatida, ayniqsa mana shu reality shouni ishtirokchisi sifatida sizlarni bu yerda kutib olayotganimda juda ham xursandman. Stollar na krovat qo'yotganda iloji boricha idishlar bir xil bo'lishi kerak hammasi. Assalomu alaykum. Kelin boshlaymiz. Tuzumisiz ishqilib, qo'rqitvardingiz, sog' bo'ling. Mondapa marhamat, salatlarni tarqatishingiz mumkin. Kelinim shunaqa mazlar bo'lmasa ham chiqib mehmonlarga salom berib, bir marta xush kelibsizlar deb biznadan chiqib tushdilar. Yo'tsam ham o'zlar xijolat bo'ldilar, shu bir marta chiqib tushib deb, bir marta shu ikkinchi tarzga chiqib salomlashib, xush kelibsizlar deb muomala qilib ketdilar. Undan keyin qolganiga mana o'zingizlar ko'rdinglar, qizim qarashdi. Salatlar shirin chiqibdi, yoqdi menga. Salatlar yomon emas, ammo lekin savol go'sht qattimroq. Mondapa, marhamat, bizni endi keyingi taomimiz nima ekan? Xush kelibsizlar, yaxshi o'tiribsizlarmi? Bu taomni kelinimiz orttirgan pullari hisobiga tayyorlaganlar. Mondapa, pulingiz ortib qoldimi? Hayron qoldim. Yo, men yetmaydi deb rosa xavotirda edim. Voy, endi yetmaydi. Shu endi shu 200 ming pulni shuncha odamga qanday yetkazaman deb xavotirda edim. Lekin kelinim juda ham epchil chiqib qoldilar. Hattoki sizdan savstarishdali. Ha, mandan haligi, mandan ko'ra saranjom ekanlar. 20 ming orttirib kelsalar. 20 mingga nima olishni ham o'ylab qo'ydim. Hammangizga bittadan muzqaymoq beraman oxirida. Pirotlari shirin chiqibdi, mazali. Lol qoldiradigan narsa yo'q bu yerda. O'z uyida qilib yuradigan narsalar o'zi. Men bilmagan narsam bular qilsa, voy, mana shunaqa qilsa bo'lar ekan. Qaring, bilib oling desam bo'ladi kelinimga-da. Bunaqa emas, biz ko'rgan narsalar o'zi keldi. Bizga go'shtli pirog olib kirishdi, ya'ni balish. Shu menimcha xamirga yo tuz solish esligidan chiqqan. Yo askinni sop qo'yishgan. Shu askindan tuzi past tuyuldi menga. To'g'ri, sho'rdan ko'ra tuzi past bo'lgani yaxshi, lekin je past bo'lsa ham mazasi bilinmaydi. Lekin ovqatligi juda orasi uzoq bo'lib ketdi. Tuzilib ketgan hisobiga bolalilar ham qiynaldi, biz ham qiynaldik. Ularni shunamiz, hozir o'zimizni ham boshimizdan o'tgan. Hozir boraman bo'yicham. Hozir, hop. Hozir. Tasvirchilarimiz kamera motor deyishgan ancha bo'ldi. Uzr so'rayman. Agar ruxsat bersanglar, hammalardan uzr so'ragan holda menga ruxsat beringlar. Oyjonimlarga farzandlarimni tashab keldim. Ancha qop ketdim. Men Nigora tarafiman. Tezroq borsinlar. Hop, kutishga arziydigan taom. Shilpildoq, ha? Juda ham chiroyli, juda ham shirin ko'rinayapti. Hattoki ba'zi bir joyda qayish deydi buni otini. Bes barmoq deydi, ha? Qani marhamat. Men o'zim texnolog sifatida shuni aytmoqchiman. Shilpildoqni hamma uyda har xil tayyorlanadi. Bir xili qirg'izcha besh barmoq. O'z aslida shunaqa taomlar bor, shunga ham o'xshatib yuborishadi. Ammo lekin o'zimizni o'zbekcha shilpildoq bu boshqacharoq tayyorlanadi. Bu yerda ko'proq yuzadagi sardagiga kartoshka bilan sabzi noto'g'ri to'g'ralgan. Chunki ular uzunchoq to'rburchakli, taxminan 1-1.5 santimetr qalinlikda. Iloji bo'lsa shilpildoq yupqa bo'lgani uchun xamir. Qolgan mahsulotlar ham yupqa to'g'ralishi kerak aslida. Shuning uchun sabzi pishmiroq qolgan. Ozgina tuz bas. Shilpildoqni xamir menga yoqmadi to'g'risi. Qattiq bo'lib qolgandi. Yangi to'g'ralgan xamir emas, meni fikrim. Mehr berib chiroyli qilinadigan taomda endi. Kelinni anaqa og'ir oyoqligini hisobga olmasdan qiyinroq ovqat berib qo'yibdilar. Besh barmoq, masalan, shu shilpildoq ovqatini mayda ishdi.
lekin maromiga yetkazib tayyorlabdilar. O'zi kelini bundan ham qiyinroq ovqatni bajarish xohlagandilar. Ular uyg'ur milliy taomlarini ham juda ham yaxshi tayyorlaydilar. Shu uyg'urlarni qo'shon degan taomi bor, xamirli, o'shani tayyorlayman degandilar. U juda ham ko'p vaqt oladigan jarayon, u taom tayyorlash o'shaning uchun mavlaga undan osonroq deb besh barmoqni yozib bergandim. Mehmon kishini qatta ko'rgansiz siz. Xamir ovqatlar hammani mehmon qilganini. Kelini buna qo'yadilar. Шилпилдода озгинагина хамир қаттиқроқ чиққан, кейин картошкаси билан қизил сабзини майда-майдароқ тўғраш керак эди. Улар энди катта-катта ерилиб тўғраварибди. Биз шу нарсаларга аҳамият берамиз масалан уйда-да. Сизларга ёқимли иштаҳа тилайман. Ойжонимни кўп куттирмай, улар олдиларга тезроқ бора қолинг. Майли Нигораҳон. Ҳар ҳолда хабарингиз бор, қадрли мухлис. Нигораҳон ҳам айни дамда ёш болали. Шунинг учун биз буларни реалити шоу бўлгандан кейин бизда ҳаммамиз табиӣ бўлиш керак. Марҳамат, майли Нигораҳон, болангизни ўп сузган менюлари ҳозирги бизнинг анақига тўғри келмаган. Хамир овқат одам ўзи уйда ўтирганда қисса ярашади, ҳеч ким кутмасдан. Келли кутиб қолди, энди йемай деса боллари йиғлаб қолди. Шунчали шу ҳолда mehr bilan tayyorlaganlari uchun ham juda rahmat. Shunchalik o'zimizni ham boshimizdan o'tgan homiladorlik paytida oshxonaga borish o'zi ham bir katta anaqa. Shu uchun hammasi yaxshi. Yoqdi. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Mana hozir desert keladi. Desert oldidan mana uzum yeb turinglar. Lekin negadir bizni qo'shimcha narsalar bilan ko'p aldayapsiz. Bu ortilgan pulga olingan uzum. Ovqatlari sal tuzi pastroq ekan. Agar suyuq taom bo'lsa, tuzni bemalol qo'shib aralashtirib yeyish mumkin. Ammo lekin quyuq taomlarda iloji bo'lsa rasmatini keltirib, tuzini joy-joyiga qo'yish kerak. Chunki keyin quyuqroq ovqatda tuz yaxshi erimaydi. Aziz ayollar, mana ovqatni ham yeb bo'ldik. Endi esa desertga hozir marhamat qilasizlar. Marhamat. Bo'ldi pa. Nigoraxon yo'qlar. Ha, Nigoraxon yo'qlar endi. Oling. Endi yosh bolalik javob berdik ularga. Oling. Desert hamma qator eng qulay, eng oson tez tayyorlanadi. Desertga keladigan bo'lsak, mandan oldingi mehmon bo'lgan xonadonlarimizda xuddi shunga o'xshash desertlarni tayyorlashdi, lekin men uni bilmagandim, chunki biz menyuni yozib berganda bir-birimizning menyumizni qaynonalar ko'rmaganmiz. O'shaning uchun mendan oldin borgan xonadonlarda ikkita joyda xuddi shunday mevali desert tayyorlashdi, lekin men menyuni yozib berganim uchun buni o'zgartira olmadim. Hamma o'zgacha tayyorlaydi degan fikrda qoldim va kelinim ham xuddi shunday mevali desert tayyorlab berdilar. Десертлигида йогурт камроқ чиқиб қолган. Десерт қуроқ бўлиб қолган. Бошқа келинлар тайёрлагани ҳам жуда ёқди, лекин ўзимми келим тайёрлагани айниқса ёқди. Охирги бўлиб меҳмонларни кутиш яхши экан, чунки ўзингдан олдин кутган, меҳмон кутганларни камчилигини кўриб, ўша камчиликларни такрорламасликка ҳаракат қилар экансан. Ҳамма таомлари пиширилган менга ёқди. Жудда ҳам мазали. Тайёрлаган овқатлардан ҳеч қайсисидан камчилик топмадим. Ҳаммаси мазали. Пироглари ҳам жуда ҳам ширин чиқди. Десертлари ҳам, овқатлари ҳам, салатлари ҳам, ҳаммаси яхши. Энди нечи қўйган бўлишлари мумкин? 9 қўйган бўлса керак. Умумий балли берганимда мана шу тузини ҳисобга олиб, ипишмаганини ҳисобга олиб, мани балим 7. Арофат апа, менимча 10 қўйган бўлса керак, улар жа мақтаб кетдилар. Яхши ҳаммаси зўр деб. Ҳаракат қилдилар қўллардан келганча. 10 балл. Муҳаббат апа, 9 қўйган бўлса керак. Буларга мен 6 балл қўяман. Диларам апа, улар лекин жуда ҳам мақтадилар. Улар менимча 10 қўйган бўлса керак. Тахминларим шу. 9 9 10 10. Mening qaynonam general reality shousining 1-mavsumidagi 1-bosqich ham yakunlandi. Qaynonalar bor mahoratlarini ishga solib, general maqomi uchun kurashgan bo'lsa, kelinlar esa ularning ishonchini oqlashga astoydil harakat qilishdi. Hafta yakunida 1-bosqich generali ma'lum bo'ldi. Reality shouimizdagi eng yuqori ball Ahmedovalarga nasib qildi.
جمع 36 بال. بایمانوالر 35 بال. استبابایوالر خمده شمسیوالر 34 بالدن. و احمدوالر 29 بال. مولپم احمدو 29 بال. Yani ben çünmadım. Ne demek ki makinelerle 30 baldan aşağı geldim, ben kendim 29 bal geldim. Ben bununla çünmadım. O yüzden çünkü ben bu şovda katlaşmıyım. Yok, Malepe. Xavotirga o'rin yo'q. Mavluda opa, hali oldinda ikkinchi hal qiluvchi bosqich bor. Kayfiyatingizni tushirishga aslo shoshmang. Yurtimizdagi birinchi reality formatdagi Mening qaynonam general loyihasining ikkinchi bosqichi biroz noodatiy. Unga ko'ra, qaynonalar yana bir shartga qo'l urishadi. Qur'a tashlash yo'li bilan tanlab olingan ishtirokchi kelinning oshxonada qanday beka ekanini boricha ko'rsatib, uni sinovdan o'tkazishlariga to'g'ri keladi. Demak, general qaynonalar va ularning chig'irg'idan o'tishga majbur kelinlar tandemi bilan tanishing. Birinchi kun Muhabbat Boymonova va Arofat opaning kelinlari Madinaxon. Ikkinchi kun Hafiza Ustaboboyeva va Mavluda opaning kelini Aziza. Uchinchi kun Arofat Shamsiyeva va Muhabbat opaning kelinlari Nodira Begim. To'rtinchi kun Dilorom Ahmedova va Hafiza opaning kelinlari Nigoraxon. 5-chi kun Mavluda Ahmedova va Dilorom opaning kelinlari Dilfuza. Shart esa o'sha-o'sha. Qaynona bergan menyu asosida kelinimiz 3 xil taomni tayyorlab dasturxonga tortiq qilish kerak. Bozor uchun berilgan xarajat puli esa endi 200 ming emas, balki 150 ming so'm. Reality show'ni kuzatib boring. Voqealar rivoji avjida. Kelgusi hafta Mening qaynonam general unvoni va homiyimiz Aflubin savdo belgisi tomonidan qo'yilgan muzlatgich kimga nasib qilishini bilib olamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Aflubin. Rejalaringizni shamollash va grippdan himoya qiling.